Ramazon oyida iftorlik payti Musa alayhissalom, "Ey Xudo, mandaqa yana boshqa bandalaringni aziz qilasanmi?" Ya'ni Musa alayhissalom Xudo bilan gaplashganlar, to'g'ridan to'g'ri. Lekin ko'rmaganlar. Shunda Xudo aytdiki, "Sandan keyin Ahmad Muhammad ismli payg'ambarim keladi. Ularga Ramazon oyini ro'zasi men farz qilaman. Ular kun bo'yi men uchun ichmaydi, men uchun yemaydi va ular iftorlikdan oldin dasturxon soladilar. Noz ne'matlar hammasi turadi. İftarlık payeti kemagingacha yemasdan termilib o'tiradi. O'sha daqiqalarda men hozir oramizda 70 ming parda bor, ikkovimiz oramizda. O'shalarni iftarlik paytida shu hamma pardani ochib olaman degan ekan Xudo. Shunda Musa alayhissalom, "Ey Xudo, meni payg'ambar qilgancha Muhammadni ummat qilganingda ham rozi edim" degan ekanlar. Bu imkoniyat bir oy bo'ladi xolos. Ramazon oyida bo'ladi xolos. Ana endi o'sha davrda biz laqqillar gaplashib o'tirsak, siz oshnalar iftorlik qilasizlar, qilamiz. Borib olib, iftorlik paytgacha har xil gap-so'z, panon-pukun, uyda ham hatto bo'lsa ham yo'q. Bu Ramazon oyidagi eng katta imkoniyatdan unumlik foydalanmaslik bu. Bu zarar bu. Shuning uchun o'sha paytda borib uydagilarga yetkazinglar shuni iftorlik paytida. Duolar shak shubhasiz ijobat bo'ladigan payt. Xudo hattoki "Men odamni yarataman" deganda farishtalar, "Ey Xudo, bular senga bo'ysunmaydi, qon to'kadi, urush janjal qiladi, nima qilasan, biz turganda bularni yaratib" degan farishtalar. Xudo iftorlik paytida bizni deb faxrlanar ekan Xudo. "Ey farishtalar, qara hammanglar ekan. Ramazon oyida iftorlik paytida ko'rding, nimani ko'rding? Dasturxon solinib, yemay o'tirishdi. Nimaga yemayapti? Ha, sen yema deding, yemayapti. Sanlar nima deding? Itoat qilmay deding, ha? Guvoh bo'l hamming" dirgan. Trillion farishtaga. Hamming guvoh bo'l. Shularda birortasi gunoh qolmadi dirgan. Ana endi o'sha paytda biz bütün yurak, qalb, bütün vujudimiz bilan dasturxonni sop qo'yib, haqiqatda yemayapmiz, nima yemayapmiz? Xudo yema degan uchun yemayapmiz. Shuning uchun Ramazon oyini ro'zasini tutgan odamni jasad do'zaxga kirmaydi inshaalloh. Nimaga desa, chunki bekinib suv ichib olsak bo'larmidi? Bo'lardi. Uyimiz bor, ofisimiz bor, podval bor, mashinaning ichi bor. Yo ochsasiz nagli ichib yursak bo'lamidi? Lekin inshaalloh Xudo xohlasa Ramazon oyida Xudo qodir qilsin, himmat bersin, iymonimizni quvvatiga quvvat bersin. Yemaymizmi? Kim uchun? Alloh uchun. Shuncha payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyon", Rayyon ismli darvoza bor jannatda. "La yadkhuluhu illa soyimuna fi shahri Ramazon". U eshikdan hech kim kirmaydi. Faqat Ramazon oyini ro'zasini tutuvchilar kiradi degan ekan. Bu degani oilamiz tutyapmizmi? Oilamiz bilan o'shdan kiramiz. Tasavvur qiling. Kitta hozir o'tiribmizmi musulmonlar? Hammamiz tutaylik, hammamiz kiramiz shu joydan Xudo xolasa. U rayon degani suv bilan to'ydirilgan, aka kirgan odam umrbod chanqamaydigan jannat degani bu. Faqat ro'zadorlar kiradi xolos bu joyga. Bu degani otamiz bilan, onamiz bilan, xotin, bola, chaqa, qarindosh urug', aka, uka, amaki, tog'a, amma, xola, qo'shni, sinfdoshingiz, o'rtog'ingiz ajralgimiz kelmayaptimi? Ayting o'sha akangizga, ukangizga, sigaretini deb, nosini deb, ro'zasini tutmayotganga, uka, yo aka, yo o'g'lim, yo oshna, men seni yaxshi ko'raman, sendan ayrilgim kelmaydi. Lekin sen ham o'lasan, men ham o'laman. Qanchadir yil ajrashamiz bir-birimizdan. To'g'ri, lekin jannatda abadiy birga bo'lamiz. Kim oshna ro'za tut, o'g'lim, yo aka ro'za tut. Kevşi cennette yan billahi buluyduk. Hattan bilesen, Peygamberimiz ettiler bunu. "Assamu li ve ana aczibihi" deyip Xudo etti bunu. Ruza mani üçün buladı. Bunun mükafatını uzundan aladı dedi. Şu hadisi hüccet kıttırıp, ruzasını tütken adam, Ramazan ayını ruzasını tütken adam elbette Xudosunu köredi diye. Nime gelse, "Ve ana aczibihi" diye. Bunun mükafatını Azrail'im, Cebrail'im, Mikail'im, hiç kim bilmedi ruzanın mükafatını. Fakat Allah ozu bilen, mani huzurumda, Ramazon oyini ro'zasiz tutuvchilarga surpriz bor degan Xudo. Mana surpriz uni faqat Alloh so'zi bilan. Lekin ba'zi birlar ajrlar aytilganki, Ramazon oyini ro'zasiga odamlarni qiziqishi bo'lsin uchun ba'zi bir masalalar aytilgan. Masalan, ro'zadorga mana hali aytdik, qalqon bo'ladi ro'zasi. Xudo undan rozi bo'ladi. Ro'zadorni och qolganligi uchun, oshqozonida ovqat qolmaganligi uchun shu peshindan keyin asrlarga yaqin, asrdan keyin og'zidan badbo'y hid kelishni boshlaydi. Hatto ba'zi birlar aytadiki, shu badbo'y hidni ketkizish ham makruh deydi. Nima kelsa, chunki Rasululloh alayhissalom aytdilarki, ro'zadorni ro'za tutganligi uchun, tishini yuvmaganligi uchun emas, saharlikdan keyin tishini yuvsin. Och qolganligi uchun, ro'za tutganligi uchun og'zidan kelgan hid Xudoning nazarida mushk ambardan ko'ra afzalroqdir degan ekanlar. Shuning uchun azizlar, bu oyni g'animat bilib tushuntirib, o'rtoqlarimizga, do'stlarimizga shunday qilsa inshaalloh maqsadga muvofiq chiroyli bo'ladi.